bir savdogar bor ekan. Shu savdogarga qishloq joydan bir inson sut, qatiq, sariyog' olib kelar ekan. Keyin bu kishi o'zidagi bor narsalarni beradi. Bug'doymidi, shakarmidi, keyin almashtirar ekan. Bir kuni savdogar gumon qilib qopti, qishloqdan kelgan kishini olib kelgan narsalardan. Buni debdi, olib kelayotgan sut, qatiq, sariyog'larni kelasi to'g'rimikan, kammikan deb o'lchasa 900 gram chiqibdi, qaray. Keyin yonidagi savdogarlarga hammaga aytibdi, falon odam keladi qishloqdan, menga kam olib kelar ekan, mana ko'ringlar deb hammasini yig'ibdi. Bu safar boyagi savdogar kelishiga, boyagi qishloqdan sariyog' olib keladigan odam kelishiga. Keyin kelgandan keyin hammani oldimga gapirib ketdi, sen menga kam berasan ekan, nega tarozini urasan, nega meni aldaysan. Bu gapirishga qo'ymasmishdi, hammani ichidan shunaqa gapiribdi. Keyin boyagi odam aytdi, qishloqdan keldi, men bir kambag'al odamman dedi, meni uyimda tarozi yo'q dedi, sen berga mana shakarga o'lchab olib kelaman dedi. Sen bergan shakar qancha chiqsa shuncha, bir kilo deb bergan shakarga bir kilo deb o'lchab kelaman, 2 kilo degan shakarni 2 kilo deb o'lchab kelaman, men tarozim yo'q dedi. O'zi sharmanda bo'lib qoldi. Hammani oldida o'zi mazlum bo'lib o'zini siri ochildi. Shuning uchun boshqalarni aldab mablag' undirish yoki oson yo'l bilan nafaqa topishga harakat qilish insonni yuzini yerga qaratib qo'yadi. Oxiratda javobgarlik ham bor.